Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Qo'yish qo'zlari, qo'chqorish qo'zlari, mana shunday toza Edilboy qo'yish qo'zlari. Hammangizga haftaning chorshanba kuni, 11-iyun xayrli bo'lsin deyapmiz. Videolarimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Qatag'on saroyida, o'zimizda qo'y fermada olib boryapmiz. Bugunga bir partiya mana shunday toza so'lg'ular kelgan. Mana shu qo'ylarni bor ma'lumotini sizlarga olib berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lib, bittadan layk bosib, tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz obunachilar. Qo'yish qo'zlari jo'natib qo'yasizlar, jonivorlar hammasi zo'r. Bularda yeb ichishlari bir hafta garantiyasi bor. Jonivorlar soni 7 dona obunachilar. 6 ta sarig'i bor, bir dona qorasi bor obunachilar. Ularda yoshlari, bitta ikkitasini ko'rsatib qo'yamiz yoshlarini. Ushlab ko'rsatib qo'y yoshlarini. Jonivorlar, qo'ylar ham вообще zo'r hammasi. Mana. Qo'yda ko'rinadi obunachilar, вообще класс jonivor. Jonivorlarda ko'rinadi. Yoshlarni ko'rsatib qo'ying. Mana. Yoshlari endi oltishga chiqaryapti. Ishqibozlariga tavsiya qilamiz. Jonivor. Mana shu qorasini ham ushlab ko'rsatib qo'ying. Bir dona qorasi bor. Qorasi ham zo'r jonivor. Mana. Tort. Mana, qorasi ham zo'r obunachilar. Yoshlarni ko'rsatib qo'ying qorasini. Yoshlari 4 tishga endi chiqaryapti ekan bunisi. Bo'ylari 85 плюс obunachilar, qo'yaveradi. Xudo xohlasa, ishqibozlariga beramiz. Narxlari ham bir joyga olaman degan obunachilarimizga 6 million 500 ming so'mdan доставка qilib beramiz. Hop, tanlab olishga kelishamiz obunachilar. Доставка larimiz Toshkent viloyatigacha bor. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab bepul, kelishib qolsak, hammasini Samarqandgacha yetkazib ham beraveramiz obunachilar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Zo'r qo'chqori bo'lgan obunachilarimiz bo'lsa, qo'chqori zo'ri bo'lsa, qo'shib qo'yishni tavsiya qilamiz xudo xohlasa. Hammasini bir joyga olgandim, ozgina xayrasini ham qilib beramiz. Jonivorlar hammasi zo'r. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Xudo xohlasa, shunaqa zo'r qo'ylardan video qilib chiqarib berishga harakat qilaveramiz. Jonivorlar zo'r. Xudo xohlasa, qo'ylarimiz ko'p. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz. Xudo xohlasa, qo'yni вообще zo'rlaridan kelgan obunachilar. Hop, biz shunaqa qilib videolarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilni yana bir qator eslatib o'tamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroyda obunachilar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Tepasiga kelib ko'raman degan obunachilarimizga ham tepasiga kelib ko'rishlaring mumkin. Biz videolarimizni yakun yasaymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha obunachilar.